Atigi 180 ming AQSh dollari belgilangan 4 sotuv maydonga ega Sergeli Sug'diyona mahallasida joylashgan tayyor xonadonimizni sizlarning e'tiboringizga havola etamiz. Xonadonimizga kirib kelishingizda naqd 4 ta mashinaga mo'ljallangan въезд ga ko'zingiz tushadi. Kommunikatsiya, kanalizatsiyalari biriktirilgan o'rtoqlar, yo'l yuzidan atigi 250 metr masofada ikkala tarafi транспортная развязка, топовый lokatsiyada joylashgan ushbu obyektimizni Sergeli Sug'diyona 3 Anna Ahmatova ko'chasida joylashgan 4 sotuv maydonga ega kvadrat 20 ga 20 shaklli o'z ichiga oladi o'rtoqlar. Yashash maydonlariga to'xtaladigan bo'lsa, 200 kvadratdan iborat 4 ta xona, bitta oshxona, 3 ta yotoqxona va 2 ta sanuzel mavjud o'rtoqlar. Hovlimizning kirish qismi, imoratimiz 2019-yil barpo etilgan, 2 ta вход, 2 ta koridor, 2 ta oilaga mo'ljallangan подвальное помещения lari, qisman теплый pollari, кладовка lari mavjud va undan tashqari yashil hududli va tapchani zonalari ham qilingan. Топовый lokatsiyada joylashgan barcha mebel va texnikalari bilan birgalikda под ключ qilingan xonadonimiz umumiy narxiga to'xtaladigan bo'lsa, 180 ming AQSh dollari belgilandi. Sotiga keladigan bo'lsa, 45 ming AQSh dollari belgilandi. O'rtoqlar, sunnatga muvofiq yana kelishiladigan joyi bor. Bunaqa tayyor xonadonlarni bunaqa narxda topish hozirgi kunda qiyin. Sizlarga eng zo'r obyektlarni taqdim etishda davom etamiz. Sog' bo'linglar.